Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan so'lak yormasidan tayyorlanuvchi bolajonlarimiz uchun bo'tqacha pishirishni o'rganamiz. Buning uchun 2 stakan sutimizni qaynatib olamiz. Qaynab chiqqach 1 stakan miqdorida so'lak yormasini qo'shib aralashtirib olamiz. Bu bo'tqamizni ham shirguruchga o'xshab doimiy aralashtirib turish kerak. 1 chimdim tuz hamda 1 osh qoshiqda shakar qo'shib yuboramiz. Va to'xtovsiz aralashtirib turamiz taxminan 10 daqiqa. Mana endi mazaliroq chiqishi uchun qaymoq ham qo'shib yubordik. Yoki slivka qo'shishingiz mumkin. Mana azizlar, sariyog' bilan bezashimiz mumkin. Bu bo'tqamizga yanada xushta'm beradi.